Assalomu alaykum. Siz ushbu videoni tomosha qilib turibsizmi? Demak, siz to'g'ri gapirish san'atini o'rganish yo'lidasiz. Alloh taolo inson zotini yaratib qo'yibdiki, ularni bir-biriga so'z orqali bog'lab qo'ygan. Ushbu ne'matni bizga ato etgan yaratganga o'z shukronaligimizni yo'llab qo'yamiz-da, bugungi mavzuyimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz to'g'ri gapirish san'atida ovozning ahamiyati haqida bo'ladi. Undan avval to'g'ri gapirish san'ati bizga nima uchun kerakligi haqida ma'lumot berib o'tsam. Biz qaysi sohada bo'lishimizdan qat'iy nazar, atrofdagilarimizga va hamkasblarimizga yaxshi ta'sirot qoldirishimiz uchun to'g'ri gapirishning ahamiyati juda kattadir. Faraz qiling, siz zam direktorsiz. Direktoringiz sizga muhim bir vazifani topshirdi va siz ushbu vazifani bajarsangiz, direktoringiz oldida hurmatingiz yanada oshadi. Siz vazifani bajardingiz, hurmatingiz oshdi, lekin tanganing ikkinchi tomoni bor deganlardek, siz ushbu vazifani bir o'zingiz bajarmadingiz. Ya'ni sizning ortingizda oddiy ishchilar turibdi. Siz direktorni rozi qildingiz, oddiy ishchilarni-chi? Agarda siz to'g'ri gapirish san'ati va muomala san'atingizni ishga solgan holda, ishchilarga motivatsiya bergan holda ushbu vazifani bajarsangiz, ham ishchilar oldida, ham direktorning oldida sizning hurmatingiz yanada oshadi. Oddiy olib qaraydigan bo'lsak, ishchilarning maqsadi pul topish bo'ladi. Direktorning maqsadi esa ham pul topish, ham korxonani yanada yuksakroq darajaga ko'tarish hisoblanadi. Siz ikkala maqsadning o'rtasida turgan inson sifatida to'g'ri qaror qabul qilishingiz kerak, ham direktorni, ham oddiy ishchilarni xafa qilmagan holatda vazifani bajarishingiz kerak bo'ladi. To'g'ri gapirish san'ati sizga va bizga mana shunday muammolarni yechish uchun bir vosita bo'ladi. Mavzudan chetlashmagan holatda ovozning ahamiyati haqida sizlarga gapirib o'tsam, buni ham misollar orqali tushuntirishga harakat qilaman. Hozir e'tiboringizga ikkita bir xil hikoyani aytib bermoqchiman. Siz ushbu hikoyalardagi farqni izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin. Ha, aytganday, agarda siz kanalimizga obuna bo'lib, ushbu videoning tagiga like bosib, izohlarda o'z fikringizni qanchalik ko'p yozib qoldirsangiz, bu videoni boshqalar ham ko'proq ko'rishiga imkon yaratib bergan bo'lar ekansiz. Faraz qiling, atrofingizda o'zingiz kabi chiroyli gapiradigan insonlar o'tiribdi. Siz ular bilan suhbat quryapsiz. Qanday mazza, ha? Bolalik chog'larimda maktabdan qaytayotganimda mahalladagi bir odam menga qarab, "Ye, sen Samatboyning o'g'limsan? Kap-katta yigit bo'lib qolibsan-ku. Barakalloh. Maktabdan qaytayapsanmi? Maktabda a'lo baholar bilan o'qish darkor. Sen o'qituvchingni qanchalik ko'p hurmat qilsang, u senga shunchalik ko'p bilim beradi. Ko'p bilim olgan insondan esa hech qachon yomon inson chiqmaydi." Men sizlarga bu odam haqida ma'lumot berib o'tmadim, to'g'rimi? Ana endi ikkinchi hikoyani eshitishingiz mumkin. Bolalik chog'larimda maktabdan qaytayotganimda mahallamizdagi bir nuroniy inson, mahallaning oldi insonlaridan biri. Soqollari o'zlariga yarashgan, yuzlaridan nur yog'ilib turguvchi ushbu otaxon menga qarab, "Ey bola, maktabdan kelyapsanmi? Ha, yaxshi. Maktabda yaxshi o'qi, xo'pmi?" O'zingiz xulosa qilib chiqarib olishingiz mumkin. Men sizga birinchi hikoyamda qanday inson ekanligini gapirmadim. Siz mening gapirish ohangimdan, ovoz imkoniyatimdan siz u inson qanday inson ekanligini bilib oldingiz. Ikkinchi hikoyamda esa sizga chiroyli qilib ta'riflab berdim, lekin ovozim bilan uni boshqacha ko'rinishga keltirib qo'ydim. Endi o'z-o'zidan bir savol tug'iladi. Biz ovozlarimizni qanday qilib sozlashimiz kerak degan. Barchangizga ma'lumki, har bir cholg'uvchi o'z cholg'u asbobini chalishdan avval uni sozlab oladi. Biz esa har kuni gapiramiz. Shuning uchun har kuni ertalab o'z ovozlarimizni sozlab olishimiz kerak bo'ladi. Ertalab uyqudan uyg'ondingiz, siz 5 marotabadan 10 marotabagacha chuqur-chuqur nafas olishingiz kerak bo'ladi. To'g'ri nafas olishni esa biz oldingi darslarimizda aytib o'tgandik. Ya'ni qorunga nafas olishimiz kerak. Ana undan so'ng ovoz paychalarini sozlashga o'tamiz, nafas olgan holda albatta. Nafasni olamiz. Labimizni bir-biriga tekkizgan holatda jag'larimizni ochamiz.
sekin sekin ovoz chiqara boshlaymiz. Yana bir narsani ta'kidlab o'tish joizki, siz ertalab turganingizda hech qachon baqirib gapirmang. Bu ovoz paychalaringizni uzilishiga olib keladi. Shuning uchun sekin sekin boshlaymiz. Ovozlarimiz mana shu tartibda sozlanadi. Imkoniyatingizdan kelib chiqib, yuqori va pastroq tonalizda ham ovozingizni chiqarishingiz mumkin. Ya'niki mana shu tartibda davom etishingiz kerak bo'ladi. Yana bir narsani ta'kidlab o'tish kerakki, ko'pchilik insonlarda tug'iladigan savol, mening ovozim unchalik yo'g'on emas. Shuning uchun men gapirganda salobatli bo'lib chiqmaydi degan insonlar bo'lsa, ularga bir tavsiyamiz bor. Ovozingizning salobatli chiqishi o'zingizga bog'liq. Qanchalik ko'p mashq qilsangiz, qanchalik ko'p so'z ustida ishlasangiz va maqsad sari gapirsangiz, sizning ovozingiz o'z-o'zidan salobatli bo'lib, har bir fikringiz, suhbatdoshingiz uchun qiziq bo'ladi. Sizlar bilan keyingi videolarga qadar ko'rishguncha, salomat bo'ling deyman.